Assalomu alaykum, qadrdonlar, hammaga xayrli kun, o'rtoqlar. Kayfiyatlar bombami, do'stlar? Aynan sizlar kutgan kun, o'rtoqlar, 27-mart, Moskva vaqti bilan 20:00 final, do'stlar. Hamma ishtirokchilarimizga tanishtirib o'taman, o'rtoqlar. Aynan siz xohlagan главный prizimizda Hyundai Elantra. Bundan tashqari yana 5 dona Gentra, 4 dona Cobalt avtomobili. Biletlarimiz narxi 500 rubldan bir donasi. Aksiyada, do'stlar, 27-martgacha, o'rtoqlar, 5 donasi 1000 rubl, do'stlar. 1000 rubl o'tkazasiz, 5 dona, do'stlar, biletlar tashlab beriladi. Demak, o'rtoqlar, bundan tashqari yana 100 dona 5000, 100 dona 4000, 100 dona 3000 hamda 100 dona 2000 rubldan pul yutuqlari ham o'ynaladi. Va o'rtoqlar, bu o'yinimizda eng qiziq momentlari, do'stlar, agar siz hozir 3000 rublga bilet oladigan bo'lsangiz, mana bu 10 dona mashinadan tashqari yana 3 dona Damas o'yinida ham ishtirok etasiz. Bu hammasi emas, do'stlar. 100 donadan bileti bor ishtirokchilarimiz o'rtasida yana 2 dona Matiz avtomobili o'ynaladi. Eslatib o'taman, hozirgi kunda 2 dona Matiz uchun, do'stlar, hozirgi vaqtda, o'rtoqlar, 3 kishi ishtirok etadi. Hammaga omad tilab qolamiz, do'stlar. Biletimiz narxi 500 rubldan. O'zbekistondan bo'lasizmi, qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar bemalol ishtirok eting, o'yinimizda omad sinab ko'ring. Demak, o'rtoqlar, pastdagi raqamda Sberbank, bu raqamda Telegram. Gazni bosamiz, qisqacha ma'lumot bo'ldi. Hammaga omad tilab qolaman. Sizlar bilan men, Ulug'bek Qayumov. Endi, do'stlar, поддержка ni kuchaytiramiz. 27-mart железобетонный final. Hammaga omad.